Hududlarda fuqarolarning sud huquq masalalariga oid murojaatlarini tinglash va ularni hal qilish maqsadida sayyor qabullar o'tkazilmoqda. Andijon viloyati Asaka tumanidan tayyorlangan lavha bilan mavzuni davom ettiramiz. Sayyor qabulda ko'plab murojaatlarga ijobiy yechim topildi. Xususan, tergov surishtiruv harakatlari, probatsiya hisobidagi shaxslarni jazodan muddatidan oldin shartli ravishda ozod qilish, O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini tasdiqlovchi ID kartalar rasmiylashtirish va boshqa turli masalalarda kelib tushgan murojaatlar joyida ijobiy hal etildi. Ayrim murojaatlar bo'yicha huquqiy tushunchalar berilib, ijrosi alohida nazoratga olindi. Oilaviy bog'cha ochganman, uy bog'cha, tadbirkorlik. Shunga faoliyatimni kengaytirish uchun kredit masalasida sayyor qabulga keldim. Viloyat prokuraturamiz sayyor qabulda qabul qilib, meni masalamni ijobiy hal bo'ldi. Bugundi o'zida kreditim chiqadigan bo'ldi. 70 million kredit olyapman. Sud huquq masalalari yuzasidan sayyor qabulda Andijon viloyat sudi hamda viloyat ma'muriy sudi, prokuratura, ichki ishlar, soliq idoralari mutasaddilari fuqarolarning sohaga doir murojaatlarini o'rganib chiqdilar. Jumladan mazkur qabul jarayonida yurtdoshlarimiz sudyalarga ham murojaat qilib, jinoyat ishlari yuzasidan uy-joy, mol-mulk, nikohdan ajratish bilan bog'liq, shuningdek, ommaviy huquqiy munosabatlarga doir masalalarni kun tartibiga qo'ydilar. Murojaatlarning har biri atroflicha o'rganilib, huquqiy tushuntirishlar berildi. Andijon viloyat prokurori tomonidan o'tkazilgan sayyor qabul davomida kelib tushgan murojaatlarning 31-tasi joyida yechimini topgan bo'lsa, 23 ta murojaat yuzasidan mualliflarga huquqiy tushuntirishlar berildi.